UzReport TV va Toshkent shahar hokimligi taqdim etadi. Biz endi mahallalarni yayov kezishni boshlaymiz. Biz hech qanday muammo va kamchiliklardan qochmaymiz. Keling birgalikda mana shu xonadonga mehmon bo'lib kiramiz. Mana shu tovaru 250-350 yillik hovlilar. Siz yashayotgan joydagi muammo va kamchiliklar. Yurayotgan ko'chamizni asfalti ham namunadagidek emas. Ko'rishingiz mumkin, mana bunda o'pirilgan joylari bor. To'g'ri, haqiqiy jurnalistsiz-da. Muammoni ko'rib, muammoni ko'rsatib bilasiz. Yutuqlar, ijobiy natijalar, o'zgarishlar. Uy oldiga chiroyli gullar ekilgan. Mana bu rayhonlar. Keling mana shu xonadonga kirib ko'ramiz. Bugun tarixga aylanayotgan ko'chalar. Bu mahallani ham tilga oladigan jihatlari ko'p. Bu ko'chani yov ko'cha deyishadi. Chingizxon qo'shinlari mana shu ko'chadan kelgan, shuning uchun yov deyishadi. Sizlarga eski tarix kerakmi, yangi tarix? UzReport TV'da yangi interaktiv loyiha. Jonli efirda mahallani yayov kezganda. Navbatdagi manzilimiz aynan sizning mahallangiz bo'lishi mumkin. Mahallani yayov kezganda. Chorshanba va shanba kunlari soat 18:00 da, takroran payshanba, yakshanba 17:00 da. UzReport TV telekanalida.